Sizda ham ortiqcha qorin bor va bu ketmayapti. Qancha mashq qilsangiz ham foydasi bo'lmayaptimi? Massajlayolmaysiz, foydasi bo'lmayaptimi? Keling, buni tushuntirib beraman. Bunga asosiy sabab bizda tazimizning qiyshayishi bo'lishi mumkin. Taz ko'p hollarda oldiga, orqaga yoki ikkita chetga qarab qiyshayib qoladi va bu qiyshayish natijasida bizda qorinlar ketmaydi. Buni ketkazish uchun esa sizga perikoz taz mashqlari kerak bo'ladi, ya'ni tazni to'g'rilash mashqlari. Bu mashqlar mana trenajyor kursimda onlayn bemalol o'rgansanglar bo'ladi. Offlaynga keladigan bo'lsangiz esa albatta offlaynda stretching mashqlarimiz bor, bularni ham kelib o'rgansanglar bo'ladi. Agarda siz masofada bo'lsangiz va uydan ko'chaga chiqmayotgan bo'lsangiz, aynan bu kursim siz uchun. Hozirda trenajyor kursimizda $150 skidkada. Buning ichida qanday mashqlar bor? Siz uchun bitta trenajyor beriladi. O'zingiz ishlatishingizga perikoz taz qiyshayish oldini olish uchun ikkita mashq beriladi va umumiy trenajyorda qilinadigan barcha mashqlar beriladi. Tez shoshilamiz. 6-mayda nabor